eng yaxshi sirdosh, eng kuchli bardosh va o'qilmagan kitob aynan onalarimizning qalblari deya assalomu alaykum bu mening onam ko'rsatgan aziz muxlislari. Bugun qahramonlarimizni ham so'zlarga quloq solaylik va o'zimizga kerakli xulosani chiqarib olamiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Bu mening onam ijodkorlarga. Bu ko'rsatuvga onajonimlarni olib chiqishdan maqsadim onajonimlarni hayotda azgina bo'lsa ham xursandchilik olib kirish onajonimlarni hayotlariga. Onajonimlarni kezi kelganda o'zi umuman hayotimda baribir farzand xafa qilib qo'yar ekan ota-onani. Onajonimlarni xafa qilgan paytimda kechirim so'rasham bir onadan buni ham bir jasorat hamma buni hamma farzandlar tushunsa kerak. Hamma farzandlarni o'zidan ham o'tadi bu narsa. O'sha paytda o'zimdan o'zim xafa bo'lib ketardim. Bir onajonimlarni hayotida bir musibat bo'ldiki, shu otajonimni ayrilib qolgan paytlari bir tushkunlikka tushib qoldilar onajonimlar, adajonim o'tganlaridan keyin. Xafa qilgan paytlarimda onajonimlarni shu narsada tushib, men o'zimdan o'zim bir xafa bo'lib ketardim o'sha paytda. Hayotda juda ham katta qiyinchiliklar ko'rib, hayotda bir og'ir-og'ir zarbalari, shu opamlarda, yuraklarida bir nima desa bo'ladi, chandiq dedimi, bir chandiq misoli iz qoldirib ketgan. Har oyda o'sha o'ynaydi bir ikki marta o'sha o'ynagan paytlarida yuraklar o'ynagan paytda ikki dunyo orasida turadi mana ona. Allohga shukr. Men yana hayotdaman deb. Yig'laveradi har doim. Men bu narsani ko'rib to'g'risi. U paytda insonni o'zidan nima o'tadi o'zi bilarkanda. Men o'zimdan o'zim xafa bo'lib ketaman. Farzand bo'lib turib, bir onamlarning dardini ololmayman. Onamlarni farzand bo'lib turib, qo'limdan keladi u ko'tara olmayman. Farzand bo'lib turib, onamlarni shu qo'limdan kelgancha dardlarini olishga harakat qilaman, lekin hammasini ona ko'targanini ko'tara olmas ekan farzand. Opamlar o'sha men esimni tanimmanki, o'sha yoshligimdan shu ko'zi oldimdan o'tadi o'tgan har bitta hayotlari, menga gapirib berishgan kunlari shunaqangi azobli bo'lganki, opamlarda. Inson ayollarni joni qirqda ekan deb boshiga hamma narsani sovurar ekan-da ayollarni. Ayniqsa ayollarni, onalarni joni qirqda ekan. Bitta soldim, hali 39-tasi bor ekan deb bilgan ishini qilar ekan-da. O'sha ko'rsatar ekan, xiyonatni ham ko'rsatar ekan. Farzandlar kezi kelganda bergan zarbalarni ham ko'rsatar ekan, ona-ku der ekan, 40 ta joni bor ayol kishi ekan, ko'tarib urar ekan deb onalarni qiynavurishar ekan. Men mana odamlar o'tganlarida shunaqangi bir azobda qoldimki, 6 oy umuman hayotdan o'chdim. O'sha paytda meni onam olib chiqdilar-da. Bu hayotga yana qaytarib, onamlar qizim dedilar-da. Men borman-ku hayotingda dedilar. Men o'zim bu yog'iga. Men o'zim ota bo'laman. O'zim senga ona bo'laman dedilar. O'zi onajonimlarni opa deyman. Ko'pchilik onajon deydi. Men opa deb o'rganganman yoshlikdan opamlar. Siz juda ham yaxshi ko'raman. Meni farishtamsiz. Mehru go'yo bir bulog'imsiz. Tuganmas, bitmas. Mehribonim, yagonam, bir donam. Meni ham otam, do'stim, ham onam, ham aka-ukam, ham singlim. Onajonim, borizga, borligingizga shukr. Allohim, shunaqangi onani farzandi bo'lib yurganimga behisob shukr. Yaxshi ham meni hayotimda onajonim borsiz. Men onamlarni osmonga o'xshataman. Chunki hamma narsani sig'dira oladilar.
Men bu narsani ko'rdim. Xiyonat ham onamlada. O'sha qiyinchiliklarni ham, har taraflama berilgan onamlarga zarbani ham mana osmon ham butun yerni sig'diradi-ku o'ziga. Ona jonimlar ham o'sha hamma narsani sig'dirganlar. Qo'limdan kelgancha ta'rif berdim, lekin hamma ta'riflarni onamlarga men eta olmadim. Hammasi meni mana bu qalbimda onamga etadigan barcha ta'riflarim. Sizni yaxshi ko'raman onajon, sizni juda ham juda ham juda ham yaxshi ko'raman ona. Menda bor bo'lganingiz uchun onajon, sizni qizingiz bo'lganim uchun Allohga behisob shukr etaman onajon. Faqat sizlardan bitta iltimosim bor. Bugun emas, onajonimlarni ertaga olib chiqsa, onajonimlar ertaga tashmiydi, menda bo'ladilar. Kutilmagan kun qilib, onajonimlarga bir kutilmagan uchrashuv qilib, kutmagan hollarida olib chiqishni xohlayman, ko'rsatishni xohlayman onajonimlarni. Men onajonimlarni juda ham yaxshi ko'raman onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Hamma ijodkorlarga, bu mening onam ijodkorlarga, barchasiga kattakon rahmat. Boringlarga shukr, sog' bo'linglar. Go'zal edi xayollar surish, bag'ringizda dunyoni ko'rish. Qo'llarimni ko'tarib yurish, endi mening navbatim ona. Azob ekan bolam deb quymoq, jon deb jonni o'tlarga qo'ymoq, quchog'imda erkalab suymoq, endi mening navbatim ona. Gulchehra opamning umuman xabarlari yo'q. Mana hozir Jasur ukamiz biroz yolg'on ishlatib chaqirib olamiz. Pastga hozir bo'lamiz. Bu yoqda. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam moltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini biroz yolg'on ishlatib chaqirib oldik. Ishonmadingiz. Chaqirib oladingiz. Shu ishimiz bor deganlarga tushib yurdim. Nima keldi xayolingiz? Ay, hayotimgam. Ko'p narsa keladi. Onalarga, aysa bolalardan xotira olgan. Gapirmay. Gapirmay. Aynasi. Endi xursand bo'ldingizmi? Juda ham xursandman. Yig'lamas. Sevinch ko'zlarchilar. Eren, sağ bo'l bering. Rahmat. Hamma shunaq sevinch ko'zlar sizni tark etmasin. Rahmat. Qaniz kelsin haringizga. Qanda yashar, boshini eksam. Men borman kim har tutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Tarifimizning davomi qalbimizning eng yaxshi shamchirog'i bu onalarimizdir deya suhbatimizni Gulchehra onajonimizdan boshlaymiz. Hayajonlar qanday bo'ldi? Hayajonlarim endi kuchli. Men bunaqa deb o'ylamagan edim. Ish vaqtimda bunaqa bo'ladi deb. Kelganingizga hayron bo'lib qoldim. Kutmagan edim men bunaqa bo'lishlarini. Ay, mana shu doim aytib o'tamiz, kutilmagan tashrif faqat yaxshilik bo'lsin. Aytganingiz kelsin hamisha. Nechta farzandingiz bor? Ikkita farzandim bor. Bir o'g'il, bir qizim. 90-yilgi o'g'lim bor. Uylantirganman. Bitta nevaram bor. Qizim 95-yil. Hamshira bo'lib ishlaydi o'zimizning bo'limizda. Qizim bor. Turmush o'rtog'imni 2017-yil o'tib ketganlar. Qozonlardan og'ir xastalik bilan o'tib ketdilar. Shu ikkita bolam bilan qolganman.
Yolg'iz ayolga qanchalik qiyin ekan? Qiyinligi faqat Allohga ayon ekan. Juda qiyin ekan. Bir qo'llab bolalarni o'stirish. Ko'jeni o'tgandan keyin kelin oldim. Juda o'shanda o'rinlari bilindi. Shu to'yimga yaqin onam ham o'tib qolganlar. 28 kun qolgandi. Qiyin ekan baribir, yolg'izlik. Yaxshiyam vaqtimga bolalarim bor ekan mana. O'g'lim bilan qizim. Shunchalik yaxshi yuraman, Allohga shukr. Lekin bizning o'zbek ayollarimiz qiyin, qiyin yolg'izlik deyishadi-ku, lekin hamma sinovlardan o'tadi. Bu sabr qanchalik kuchliligida. Shunchalik kuchli Alloh berar ekan sabrni. O'z bilmas ekansiz. Mayli. Allohga behisobla shukr bo'lsin. Xo'jayinim o'sha o'tib qolganlar 2017 yil aprel oyida o'tib qoldilar. O'shanda qanaqa qilib hayotim bu yog'ini olib ketaman deb ana qiluvdim. O'zi Allohning shunchalik kuch berar ekanki ayol kishiga ham otali ham onali qilish vazifasini bo'ynimga olganman. Bolalarimga ish qilib, katta qilib mana voyaga yetkazdim. Paytda ham jo unaqa yosh emas edi bolalarim. O'shanda yolg'izlikda bolalarim bilan hayotimni olib ketyapman mana. Shuning orasida qaynonam ham yotib qoldilar. Masalari baribir ona uchun qiyin ekan bolasidan ajragan. Bulardan keyin 4 yil yashadilar. 4 yilda faqat shu bolalari bilan o'tirganlarida ham faqat bolam, bolam deb ana qilardilar. Yolg'izgina o'g'il edilar. Aka-ukalari yo'q edi. Uchta opa-singillari bor. Bari otani o'rni boshqacha bo'lar ekan bolalar uchun. Vaqti kelganda balkim otachalik men tarbiya bera olmagandirman. O'tganlardan keyin qiynalaman dedim, yo Allohga shukr, shunchalik sabr toqat berar ekan ayol kishiga. Sabrli bo'lib ish yil o'tdi oradan. Plasma ko'pchilik aytadi, ayol kishiga ishonsa bo'lmaydi, uni joni 40da chidaydi. Mana shu gaplarga siz qanday qaraysiz? 40da, 40dadan ham ko'p ekan ayol kishining joni. Hamma narsa sabr qilar ekansiz, og'irligi ham, yengilligi ham, gap-so'zga ham. Gap-so'zga ham. Ish tomonidan ham, yuzda ham, hammasiga bardoshli bo'lar ekan ayol kishi. O'zimda sinadim. O'zimda sinadim shu narsani. Nima bo'ldi? Qani qaysi joylarda siz o'zingiz endi uzrkiyo, endi shunaqa gap bor, o'lib tirildi. Masalan. Endi baribir turmush bo'lganingizdan keyin har xil anaqa bo'lib turar ekan. Gap so'zlar, chiqib ko'tarar ekan o'shanda. Sabr, Allohdan faqat sabr so'radim. Bolalarimni baxtli qilib, yonimda mana hali otali onali anaqami qilaman deb o'zimga o'zim sabr tilab mana shunaqaga yetib keldik hozir mana bolalarim bilan. Xudo xohlasa mana qizimni uzatsam yaxshi joylarga. Adasi ko'rmagan edi, endi man ko'rish ularni rohatini bolalarimni. Qaysi gap ayol kishiga qattiq tegadi? Birinchi ayol kishiga bu eng qattiq ana qiladigani birinchi turmushimdan ajrashib o'g'il farzandli bilan 2 oylik paytda qaytib kelganman. Onam bilan, ha, onam qo'llarida turdim 4 yil. Onamdan keyin 4 yildan keyin mana onam qo'llarida 4 yil turgan bo'lsam 4 yildan keyin boshqa turmush qilib ketdim mana shu xo'jayinimlarga. Bu xo'jayinim ham men turmushlari bo'lmagan, to'g'ri. İkinci turmuşumda mana qizim otadam Gulmira degan qizim bor. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Shulardan bir ayol kishiga og'irroq ekan ikkinchi turmushim. Lekin xo'jayinimdan mana olmasdim. Jonlari jannatda bo'lsin. Yaxshi edilar, yaxshi inson edilar. Hech qachon menga yomonlik, g'arazlik anaqa qilmaganlar turmushimda. Oxirgi so'zlarni eslaysizmi? Oxirgi so'zlarim
özüm kapınca qilganimda aytdilar ki, "Chiqib faqat yetilib yurishingga, men yetilib yurishga qoldim men senga." dedilar bo'ldi undan keyin hech kim gapirmadilar. Uyga olib ketayotganimda shunaqa dedilar. Kapınçani ham oxirigacha olmadilar. Uyga kirganlardan keyin o'sha nima aytdim, "Hassi aslında o'shanda men qornimda 2 oylik farzandi bilan qaytib kelganman. Uyga kelganimdan keyin 7 oydan keyin tug'ilgan farzandim. Onam qo'lda 4 yil o'tirdik balam bilan. O'shanda men o'zimga o'zim so'z bergan ikkinchi turmush qilmayman deb. Nega? Bu turmushi bo'lmadi degani dunyoni tark etib dunyo qilish kerak degani emas. Endi u baribir birinchi turmushimdagi erkakim. Qibera olmayman unga. Shunda keyin yaxshi inson bo'lib, bular chiqib qolganlardan keyin, xo'jayinim, bularga mayli deb. Onam aytdilarki, 5 qo'l baravar emas, bolam. Ertaga bolang otam qani deganda nima deb aytib bera olasan otangga, bolangga dedilar. Lekin o'sha narsani onam rahmatli aytardilarki, men o'zim tushuntirib beraman bolangga dedilar. Lekin onam tushuntirib bera olmadilar o'sha narsani. O'zlari qarlini qasi bilan ketib qoldilar. Bir kun o'g'lingni uchun o'tkazib, o'g'lingga aytaman dedilar. Shu narsani aytib bera olmadilar, lekin men o'zim yuragim bardosh bermadi aytishga. Bolamga. Hozir ham bermadilar. Men balkim ko'chadan eshitgandir. Lekin o'zim aytmaganman hali bu narsani. Eshitganlarni qayerdandir sezdingizmi? Onasiz-ku baribir. O'g'il bola bar ko'chada yuradi, eshitadi. Bar yonida, yonimizdagi o'rtoqlari bar aytgandir. Turmushga kelganimda 4 yosh edi. Bularga turmushga chiqqanimda. Shunda aytishgandir balkim o'rtoqlari ham. Hozir siz tushuntirib bera olasizmi farzandingizga shuni? Ey, mana shu kameraga qarang-da. O'g'lingizga ayting. Ko'ziga keyin sekin tushuntirib berishim mumkin, tushuntirib beraman. Qiyin menga tushuntirish. Nima bo'lgan taqdirda ham bolangizni yetim qilmadingiz. Otalik qildingiz. Otalik qilib yapman. To'liq oila bo'ldi. Baxtli, yaxshi inson qulidilar. To'g'rimi? To'g'ri. Aytishadi-yu. Boqqan ota-ona deb unga mehr bergan. Nima deb o'ylaysiz? Yolg'iz ayol 2ta, 3ta, 4ta, 5talab farzandga mehr beradi. Hammasiga bir xil. Lekin farzandlarchi bizga onachalik mehr beravermikan? Bera olmasa kim? Bera olmaydi. Ko'pchilikni ko'rdim men. 5ta, 6ta bolasi borliklar ham. Onasi yotib qolganda ham o'sha 7ta bolasi borli ayol kim? Tanishimiz. Bitta onani hozir qarab berish olmayapti vaqti kelganda. Ishonchi tamanda. Mayli qayerdadir xato qilgandirman, balki mana qilgandirman-ku. Allohga behisoblab shukr bo'lsin, bolalarim tan jon sog' bo'lsin ishqilib. Olishimizga onachalik mehr bera olmaymiz. To'g'rimi? Bera olmaymiz. Bera olmaymiz. Bolam deb ketamiz, xo'jayinim, ayolim. Mana onamiz ham 7ta bo'lganimizda 7tamiz ham boqqanlar, naqinganlar, uyli, joyli uzatdilar, turmush qildik. Mana turmush qaytib kelgan. O'zim qaytib borgan onamda bekorga chochlari oqarmagan ekan dedim onajonim, mana shu aytdi. Nega qiyin ekan baribir. Sog'inibsiz onajonimiz. Hozir yoningizda bo'lsalar, birinchi aytadigan so'zingiz nima bo'lardi? Nima qilardingiz? Onajon, birinchi aytadigan so'z, gapiradigan so'zim onamga, tirik bo'lib oldimga kelganlarda. Onajonim, juda sog'inganman. Meni kechiring derdim. Nimagaki, baribir birinchi turmushimdan qaytib kelganda onamga juda boshlarini egib qo'yganman. Onaga oson emas ekan.
Ana jonlari jannatda bo'lsin onam. Osonma sekan onamga. Oilada ko'proq o'g'il farzandmi, qiz farzand onaga mehribon bo'ladi. Faqat o'rsiniki. Qiz farzand sizlar, qizlar. Uzatilib ketsa ham qiz bola sizlar. Onamga deb bo'lsa ham yurib olib keladi deb ona to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Qizli ekan, onaga mehr beradigan. O'zim ham mana bittagina qizim. O'g'limga qaraganda baribir qizim. Mehrlari yo'q. Mehr ko'proq beradi. Ko'proq kutilmagan sovg'alarni, kutilmagan tashriflarni kim tarafdan bo'lishni xohlaysiz? O'g'lingizmi, qizingizmi? Mana bitta o'g'lida qiz bor ekan. Kimdan ko'proq kutib xohlaysiz? Qizim ko'proq qiladi. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam moltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan. Qish ko'rsatuvlarni juda ham yaxshi ko'rardim. Bu mening onam, Gulmira qizim etib turadi. Onajon, mana boshlandi sizni ko'rsatuvingiz deb. Lekin yig'lab-yig'lab ko'rardim. Gulmira xon, hozir ham aytdilar. Kim tarafdan mana shunaqa chiroyli kutilmagan tashriflar, sovg'alarni xohlayapti desam, albatta qizim tarafdan dedilar. Mana bugungi kutilmagan yaxshi bir tashrifni ham mana shu qizingiz tarafdan bo'ldi. Bizga maktub yozdilar, o'qidik, ta'sirlandik. Albatta bizni vazifamiz mana shu jamoamiz bilan onalarni xursand qilishdir. Agar bir sizni qalbingizga ozgina bo'lsa ham yaxshilik olib kira olgan bo'lsak, yaxshi kunlaringizga sherik bo'la olgan bo'lsak, o'zimizni xursand qilamiz. Rahmat, shunchalik hurmat kepsizlar. Ko'rsatuvlar hamisha bundan ham rivojlanib borsin. Juda ham yaxshi ko'raman bu mening ona ko'rsatuv nima? Mana shu ko'rsatuvni ko'pchilik ko'raman, yig'layman deyshada, nima uchun yig'laysizlar sizlar? Olib chiqsin mening farzandlarim debmi yoki farzandlarni qilgan onasiga mehrigami yoki xafa qilganidami? Kechirim so'ragan joylari yoqib ketadimi? Qani endi mening bolam xafa qilib qo'ygan, shu yerda mening bolam kechirim so'rasa deb qaysi joy ko'proqga ta'sir? Menga shu ko'proq mehr berganiga qizlar bolalarimmi? O'shansin juda ham yaxshi ko'raman mana shu ko'rsatuvlarni oxirida qani kim chiqarkin deb turardim, qaysi bolasi chiqarkin? Qanday yoqimli so'zlar. Onajonimni hech kimga almashmayman. Dunyolarga bermayman. Sizchi? Siz onajoningizni qay darajada yaxshi ko'rasiz? Unda bizga maktub yozing. Mana shu maktubingiz orqali, sizning dil izhorlaringiz orqali onajoningizni qanchalik yaxshi ko'rishingizga biz ham guvohi bo'lamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.